Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatar maydonlarida bo'lgan Osiyo Kubogi o'yinlarida O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Paxtakor yarim himoyachisi bo'lgan Diyor Xolmatov Italiya A seriyasiga o'tadimi yo'qmi degan savollar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Diyor Xolmatov Italiya A seriyasiga o'tadimi? Futbolchining agenti javob berdi. Kecha O'zbekiston terma jamoasi Paxtakor klubi yarim himoyachisi Diyor Xolmatovga Italiyaning Empoli klubi qiziqayotgani haqida xabar chiqqandi. Biz futbolchining agenti bilan bog'landik va xabarlarga oydinlik kiritish haqida so'radik. Albatta, Diyor Xolmatovga doim qiziqish bo'lgan. Bu qiziqish ayniqsa O'zbekiston-Tailand uchrashuvidan keyin kuchaygani rost. Xolmatov Italiya klubi qiziq vaqtda degani u ketadi degani emas. Ayni paytda Diyor bor e'tiborini Paxtakor klubidagi faoliyati va bo'lajak o'smirlar 23 Osiyo Kubogiga qaratmoqda. Futbolchining Paxtakor bilan 2 yillik shartnomasi bor. Hozircha shular haqida o'ylaymiz, dedi Diyor Xolmatovning agenti o'z so'zlarini keltirib o'tadi. Jafar Resmetov Osiyo Kubogida Abbosbek Fayzullayevdan ko'proq narsa kutgani haqida aytib o'tdi. Spartak klubi va O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq hujumchisi Jafar Resmetov yarim himoyachi Abbos Fayzullayevning Osiyo Kubogidagi o'yiniga baho berdi. Uchta o'yin bizning darajamizda bo'ldi. Rostini aytsam, men undan biroz ko'proq narsani kutgandim, lekin ehtimol haddan tashqari bosim bor. Shu sababli u sarosimaga tushdi. Menimcha murabbiylar shtab unga juda kam erkinlik bergan, uni ma'lum bir pozitsiyaga bog'lashning hojati yo'q. Menimcha u o'zini erkinroq ko'rsatishi mumkin edi, ammo umuman olganda bu birinchi turnir uchun munosib natija. Jamoada eng yaxshilari Hamrobekov va Turg'unboyev edi. Birinchisi ayniqsa e'tiborga olinmadi, lekin juda ko'p yuqori ishlarni qildi ular. Yaqin orada kuchli klublarga o'tsa kerak, deya so'zlarini keltirib o'tadi Jafar Resmetov Arriba Sportga bergan intervyusida. Hozir so'nggi kunlarda Abbosbek Fayzullayevga ham juda ko'p bosimlar ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalmoqda. Ya'ni kim Abbosbek Fayzullayevdan milliy terma jamoa o'yinida Abbosbek Fayzullayevning iqtidoridan juda ham ko'p narsa kutgan insonlar bo'lishi tabiiy. Ammo lekin bir narsaga e'tibor berish lozimki, Abbosbek Fayzullayev hali yosh iqtidor egasi, u hali ko'plab bo'lsa milliy terma jamoaga o'z foydali o'yinlari bilan juda ham ko'p yordam bera oladi degan umiddamiz. Yana bir rasman xabar. O'zbekiston milliy terma jamoa a'zosi Otabek Shukurov Qaysar Sport futbolchisiga aylandi. Turkiyaning Qaysar Sport klubi O'zbekistonlik yarim himoyachi Otabek Shukurov bilan shartnoma imzolaganini ma'lum qildi. O'zbekiston terma jamoasi futbolchisi bundan avval Turkiyaning Fatih Karagurmak jamoasi sharafini himoya qilgandi. Shartnoma muddati 1 yilga uzaytirish sharti bilan 2,5 yilni o'z ichiga olgan edi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Otabek Shukurovning yangi Qaysar Sport jamoasida o'zini yaxshi natijalarga erishishini tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.